tiktokda bir videomiz juda qisqa fursatda bir kunda icida adashmasam milliondan ko'p ko'rildida va o'sha ko'rilganiga men juda xafa bo'lganman da, jamoani darrov yig'ganmanda o'sha videoni milliondan ko'p ko'rilganini muhokama qilganmiz bu video qanaqa video edi ertalabdan kechgacha mehnat qilgan mardikorchilik qilgan qiynalgan sakkizdan kechqurun soat o'ngacha ishlagan bolaga sen o'zingni ustingda ishlagin sen it bilan shug'ullan sen chet tillarini o'rgan deb aytsangiz yoqmaydi degan videomiz bor edi chunki u charchagan ertalabdan kechgacha oltmish ming so'm uchun ishlab qiynalib o'sha oltmish ming so'mini faqat bir kun uchun zo'rg'a yetkazib oilasini boqaman deb ertasi kuni yana majburlikdan mehnatga chiqadi degan videomizni ko'rilganini ko'rib xafa kor, bo'ldim deb bolalarga aytdim bolalar bizni hali qiladigan ishimiz juda yam ko'p ekan chunki dardi bor inson bunga izoh yozadi dardi bor inson buni oxirigacha ko'radi o'shaning uchun bu rekka chiqib ketdida ko'p ko'rildi tiktokda o'tirgan sakson foizdan ziyod auditoriya aslida ichida juda yam buyuk bir dardi bor ekan qiynalib qolgan o'sha chet ellarda rossiyada ehtimol boshqa davlatlarda musofirchilikda qiynalib turgan yurtdoshlarimiz ko'p ekan sizlar bilan biz yanayam ko'proq ishlashimiz kerak hali deb aytdimda